بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قدردان برادرلر، بغن فقه الأكبر nomli kitob Abu Hanifa rahimahullohning qalamlariga mansub bo'lgan aqida matnining navbatdagi darsini boshlaymiz. Bu darsning sharhi Mulla Aliyul Qori rahimahulloh tomonidan tasnif qilingan. Bugun inshaalloh navbatdagi menimcha 25-chi darsimizga keldik. Bu dars quyidagi matn bilan boshlanadi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohu shay'un lakal ashiya. Bu mavzuyimizning unvoni. Matn Abu Hanifaning matnlari quyidagicha. U kishi aytadilarki, "Wa huwa shay'un la kal ashya." Wa huwa Alloh shay'un shaydir la kal ashya. Boshqa shaylardek emas. Shay lug'atda narsa degani o'zi. Ya'ni mavjudlikka aytiladi. Mavjud narsa Alloh subhanahu va taolo mavjud zot. La kal ashya degani boshqa mavjudlarga o'xshagan emas. Alloh yagona, mavjudiyati yagona bo'lgan zot va uning mavjudiyati boshqa mavjudiyatlarga o'xshamaydi. Ali qora aytayaptilarki, fa innahu subhanahu shay'un ay mavjudun bizatihi va sifatihi. Allohni shay deyishligimiz u zoti va sifatida mavjud bo'lgan zot. Ya'ni biz yo'q zotga ibodat qilmayapmiz, bor zot. Borligi biz ya'ni insoniy tafakkur, insoniy oriza bilan, fikr bilan bir narsani bor, bor narsani mavjud narsa deganimizdek, Allohni ham bor zot deganimizda o'sha boshqa narsalarni bor degandek demasligimiz kerak. Mana shunga urg'u beryaptilar. Wa huwa shay'un la kal ashya. Alloh taolo mavjud zot, boshqa mavjudlarga o'xshagan emas. Ya'ni ahli sunna val jamoaning Imom Maturidiy va Ash'ariylariga tuhmat qiladiganlar o'zlari noto'g'ri falsafa bilan ba'zi gaplarni to'qib olishyapti-da, o'sha to'qib olgan buzuq tushunchalarini Imom Maturidiylarga nisbat berib, mana ko'rdinglarmi bular adashgan deyishmoqda. Unaqa emas birodarlar. Biz mana Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning matnlarida Allohni mavjud zot deyapmiz. Bor zot. Mavjud zot. Shay buni ta'rifi ham keladi. La kal ashya mavjudligi boshqa mavjudlarga o'xshagan emas. Biz bor derkanmizmi? Avvaliga shu suhbatlarimizning orasida 24-chi darsning birinchi qismida o'sha bugungi kunning hashaviylaridan biri Abdulloh Zufarning Allohni odamga o'xshab tasavvur qilib olishimiz kerak. Agar odamga o'xshab tasavvur qilib tasvirlamasak, u yo'q zotga aylanib qoladi. O'shaning uchun odamlar Alloh subhanahu va taologa ibodat qila olmay qolyapti degan noto'g'ri tasavvurni tarqatib yuribdi. Ya'ni birinchi bosqichda Allohni odamga o'xshatib olamiz, keyin uni tushuntiramiz degan o'ta primitiv, o'ta sayoz gapni tarqatib, shuni ilm deb tarqatyapti. Buni raddiyasini berdik. Bizni ahli sunna nima deymiz? Alloh taolo mavjud zot, boshqa mavjudlar kabi emas. Buni qo'llab-quvvatlovchi dalilimiz bor. Laysa kamithlihi shay. Alloh taoloning mavjudiyati boshqa mavjudiyatlar kabi emas. Alloh taoloning mana bu oyati uning mavjud ekanligi va har qanday zoti va sifatida yagona zot ekanligiga dalil. Imom Maturidiylar aqlni ustun qo'yadi deb bugun kunduzi qilgan raddiyamizda Yusuf Davronga o'xshaganlarni tuhmatlariga javob bergan edik. Mana biz matnlarda keltiryapmiz. Aliyul Qori Maturidiylarning hadis
fiqh borasida oxirgi 500 yilni buyog'ida eng zabardast ko'zga ko'ringan olim allomasi hisoblanadilar. Bu kishi matnning tagidan birinchi nima keltirdilar? Dalil. Dalilni qayerdan olyaptilar? Kitobdan. Kitobni sunna, ya'ni matndan olyaptilar. Laysa kamithlihi shayda, laysa kamithlihi. Laysa kamithlihi dagi kof nahviylar, ya'ni grammatik ilm sohiblari, ko'p ulamolar o'sha kofni ziyoda deyishgan, lekin aslida u ziyodalik nahviy jihatdan, ma'no jihatidan mubolag'ani ishora qiladi yoki ziynatil kalomni ifoda qiladi. Qur'oni Karimdagi laysa kamithlihi shaydagi kof ziyoda deyilmaydi. Qur'oni Karimga hurmat yuzasidan. Nahviylar boshqa o'rinlarda kofni ziyoda kelishligini zikr qilishadi. Kaf lit tashbih ba'zan ziyoda bo'lib keladi deb misolni keltirishadi, lekin Qur'oni Karimga nisbatan buni ziyoda deyilmaydi. Imom Molik haqlarida mana shu matnning sharhlarida Imom Molikdan bir matnni keltiryaptilar. Aliyul Qori. Aliyul Qori Maturidiylardanlar va salafdan dalil keltiryaptilar. Salaf Imom Molik salafning allomalari, mujtahidlaridan. Imom Molik aytadilar: "Ma xatara bi balika fallohu siwa zalika." Seni xayolingga Alloh to'g'risida nima tasavvur kelsa, Alloh o'shandan boshqa. Imom Molikning matnlari bu. Imom Molik Alloh taoloni insonga tasavvur qila olamiz oldin, fikrimizda, zehnimizda Allohni jism, shaxs qilib tasavvur qila olamiz. Qur'onda ko'z kelgan-ku, qo'l kelgan-ku deb odamga beriladigan sifatni Allohga berib olamiz demayaptilar. Imom Molik Maturidiylar aqidasiga kuchli, quvvatli dalil bo'ladigan gapni gapirib beryaptilar. Demak, Imom Maturidiylar o'zidan oldingi Abu Hanifalardan, Imom Moliklardan ilhomlanib o'zlarining mazhablarini quvvatlaganlar. Alloh taolo to'g'risida xotirangizga, zehningizga nima tasavvur kelsa, Alloh u tasavvurdan boshqa. U siz tasavvur qiladigan zot emas Alloh. Va qala Allohu taala, Alloh subhanahu va taolo aytadiki: ولا يحيطون به علما الله سبحانه وتعالى ilm jihatidan egallab olmaydi. Allohni qamrab ola olmaymiz. Biz tasavvurimizda Allohni tasavvur qila olmaymiz. Alloh o'zi isbot qilgan matnlar bilan Allohni poklaymiz. O'zimiz tasavvur qilib olgan tasavvur bilan Allohni mavjudiyatga o'xshatmaymiz. Borliqqa. Yana Imom Molikdan ajoyib bir matn bor. Wal ajzu an darkil idroki idrokun. Alloh subhanahu va taoloni idrok qilishlikdan ojizlik idrokdir deganlar. Nima degani? Allohni bir tasavvurga o'xshatmaslik haqiqiy tasavvur hisoblanadi. Eng to'g'ri tasavvur Allohni hech bitta narsaga tasavvur qilmaslik. Al ajzu an darkil idroki idrokun. Idrokni, tasavvurni, ya'ni Allohni tasavvur qilishlikdan ojiz qolishlik haqiqiy idrok hisoblanadi. Imom Molikning gaplari. Waqad sahha anhu alayhi salatu vassalam la ahsasana an alayka anta kama athnayta ala nafsik. Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan muttafaqun alayhi bo'lgan hadis bor. Payg'ambar alayhissalom duo qilganlarida aytdilarki, Robbim, sening o'zingni o'zing maqtaganingdek maqtov bilan maqtolmaymiz deyaptilar. Bizning maqtovimiz seni zotingni qamrab ola olmaydi, ya'ni yetmaydi. Alloh subhanahu va taoloning zotini biz tasavvur qiladigan kuchga, quvvatga, fikrga ega emasmizki, shuning uchun aytayotgan sanolarimiz, maqtovlarimizda uni qamrab ola olasak. Ola olmaymiz. Ojizlik, bandaning ojizligi shu. Sufi Allohlar shuni aytganlar. Nabiylar, valiylar, anbiyolar yetmadilar.
sükut ettiler, fikir etmediler. Burası matn özgərdi şekillik, lekin mana şu manada. Peygamberler, rasuller, rasuller, anbiyalar Allah'ın zatige yani fikir kımadılar. Allah'ın zatı da fikir kılıçlık insanı adaştıradı. Allah'ın zatı da kolu bar mikin, közü bar mikin, osmanda oturup dimikin, kandak oturup dikin degen gepler şunu için insanı adaştıradı. Lekin Allah yaratken mevcudatlar doğrusu da tefakkürge katta acırlar var. Bir saat tefakkür bir kança nafil ibadattan üstün duradı. Bu tefakkür Allah'ın zatı demez. Allah yaratken mevcudatlar hakkıda. Hop, Abu Hanifa'nın Allah subhanahu wa ta'ala şeydir. Yani mevcut zattır. La kal eşya, başka mevcudatlarga okşagen hal demez. Ennehu subhanahu leysa fi mekanin minel emkineti. Ali Qara aytadılar ki, Allah'ını bar mevcut zat degenimizde başka mevcudatlarga okşamayı degen mevcut. Degen gapten demek hep çıkardı dese, başka mevcudatlarının barçasıge makan lazım. Farişteler kayırdı, osmonda. Cinler kayırdı, yerde. Adamlar kayırdı, yerde. Çimalılar kayırdı, yerde. Polancılar kayırdı, falancaydı. Cennetiler kayırdı, cennette. Cehennemiler kayırdı, cehennemde. Ülgeller kayırdı, kabırdı. Kabırdaki halat kayırdı, barzakta. Barça mevcudatta makan emkine zaman var. Allah la kel eşiye. Başka varlıklarga okşamaydı degende Allah'ta mekan zaman isbat kılınmaydı. Ali'nin karını gepler. Vala fi zamanin milal azmine. O kişiye zaman ham isbat kılınmaydı. Uzatka yani Allah subhanahu ve ta'ala'ga zaman isbat kılınmaydı. Falan zamanda Allah turupta değil miydi? Falan mekanda Allah turupta değil miydi? لأن المكان والزمان من جملة المخلوقات çünkü zaman ve mekan mahlukatlar cümlesinden hesaplanadı. Ular yaratılgan. Zaman joy o'zgarishi bilan o'zgarib ketadi. Makonlar oruza bir narsaga aloqador bo'ladi. O'sha narsa yo'qolishi bilan makon yo'qoladi. O'zgaradi ya'ni makonlar. Alloh subhanahu va taolo va huwa subhanahu kana mavjudan fil azal. Alloh taolo zamon yaratilmasdan oldin ham mavjud edi. Zamon paydo bo'lgandan keyin falon zamonda turmaydi Alloh taolo. Va Alloh subhanahu va taolo makonni yaratmasdan oldin ham azalda mavjud edi. Makon yo'q, osmonlar yo'q, yerlar yo'q, borliq yo'q, hech narsa yo'q paytda ham Alloh mavjud zot edi. Va huwa shay'un, u mavjud edi. La kal ashya. Alloh mavjud bo'lgan paytida ham, ya'ni azalda ham hech narsa yo'qligida o'zi yagona mavjud zot edi. Demak, makon zamon keyin paydo bo'lyaptimi? Ularning ustida, ostida, yonida, tepasida bo'lishi lug'at ma'nosida Allohga nisbatan noto'g'ri ta'vil hisoblanadi. Buni ahli sunna inkor qiladi. Ali yuqori Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning o'zlari endi shayning ma'nosini yana ta'rif qilyaptilar. Va ma'na shay isbatuhu bila jismin wala jawharin wala arad. Shay, shay degan jumlaning ya'ni mavjudlikning ma'nosi nima? Mavjudlik jismsiz, jawharsiz, aradsiz. Araz degani orza bir narsaga yopishib turgan, bir narsaga nisbatan mas Alloh taoloning mavjudligi. Shay ma'nosi shu, ya'ni ay ma'na kaunihi shay'an la kal ashya. Boshqa narsalarga o'xshamaydigan mavjud zot degani Allohni qanday isbot qilamiz? Isbatuhu uning zotini jismsiz, jawharsiz, nimagadir qarshilikda turgan deb isbot qilmaymiz. Allohni isbotlash hech bitta mavjudotlarga nisbatan bo'lmaydi. Ay fi atibori sifatihi, Allohning sifati e'tiboridan. Li'annal jisma mutarakkibun, chunki jism tarkib topgan birodarlar. Jism
nimadandir tarkib topadi. Ya'ni atomdan tashkil topadi. Jism, har qanday jismning javharida atom turadi. Atomni ham parchalasiz, neytron plutonlarga bo'linadi. Neytron plutonlar ham o'zining atrofida ya'ni parchalarga bo'linadi. Ularning javhari bor. O'sha jismlardan tashkil topadi. O'sha moddalardan, o'sha molekulalardan, o'sha elementlardan tarkib topadi boshqa barcha mavjudotlar. Bir narsadan tarkib topgan, bir narsadan tahayyuz qilgan, mutahayyiz ya'ni. Bular barchasi paydo bo'lishlik alomatlari. Paydo bo'lgan ular, yaratilgan narsalar, yaratilgan narsalarning javhari bor. Ya'ni ular mavjud paydo bo'lgan narsalar, mumkinul vujud ular. Vojibul vujud emas, mumkinul vujudlar bular. Javhar, jism, arot bularning barchasi o'zining zotida qoyim emas. Ular boshqa narsaga nisbatan paydo bo'lgan narsalar. Fizikada energiya sarflanadi degan teoriya bor. Teoriya emas, aksioma bu. Fizikada energiya sarflanadi degan aksioma bor. Bu nima degani? Energiya sarflansa boshqa energiyaga aylanadi. Energiyaning tagidagi manbasi tugasa, energiya to'xtaydi. Ya'ni harakat to'xtaydi. Quyoshning bugungi kundagi fiziklarning taxminiga ko'ra, qancha million yildan keyin yoki qancha milliard yildan keyin, yillar haqidagi gap farazan, energiyasi tugaydi. Chiqarib turgan ya'ni yorug'ligi, issiqligi tugaydi. Demak, tugashi bor, mavjud bo'lgan narsaning boshi bor. Bu javhar mavjudot nimagadir bog'liq, o'sha bog'liqligi tugasa tugaydi u. Alloh taolo bunday zot emas. Ibrohim alayhissalotu vassalomni o'zlarini qavmlariga yulduzni ko'rsatib, oyni ko'rsatib, quyoshni ko'rsatib, hada robbi, hada robbi, hada robbi va huwa akbar degan gaplari. Bu meni robbim, shumi robbim, bu meni robbim deb ularga hujjat dalil qilganlarida aynan ularning yo'qolib qolishligini ularga ko'rsatish uchun aytganlar. Falamma afalat qola la uhibbul afilin. Qachonki oy botib kunduz bo'lganda yo'qolib qolsa, kunduz chiqishi bilan yulduzlar yo'qolib qolsa, kech kirishi bilan quyosh botib ketsa aytdilarki, yo'qoldi-ku bu. Hozir Robbim deb turuvdik, yo'qolib qoldi. La uhibbul afilin, bunaqa botib ketadigan bir o'zini zotida qoyim tura olmaydigan narsalarga men ibodat qilmayman deganlar Ibrohim alayhissalom. Alloh taolo mavjud zot, mavjudligi zoti o'zining zotida qoyim bo'lgan zot. Boshqa mavjudotlar o'zining zoti bilan qoyim bo'la olmaydi. Boshqaning energiyasi bilan turadi. Energiya tugashi bilan bu tugaydi. Va huwa qoimun bi g'ayrihi. Boshqa jismlar boshqaning ya'ni sababidan turadi. Zoti bilan emas. La bi zatihi. Masalan, rang. Rangni qanday ajratamiz? Bir joyga surtib ko'rganimizda yoki bir narsadan u bizga ko'ringanda rangni ajratamiz. O'sha ko'rinadigan sifati orzasi bo'lmasa rangni ajrata olmaymiz. Akvan, borliq. Borliqni biz bir narsani ya'ni sahnasida ko'ramiz. Ularning ijtimo iftiroqini ham shunday ko'ramiz. Birlashib, tarqalib turadi. Harakat sukuni bor borliqni. Yoki ta'm, ta'mni ham qachon bilamiz? Ta'mni bilishlik organlari bilan bilamiz. Hid, hidni ham shunday bilamiz. Alloh subhanahu va taolo munazzahun an zalika kullihi. Bularning barchasidan Alloh taolo pokdir. Alloh taolo nimagadir sahna bo'lmaydi u. Qayerdadir makon tutmaydi. Qandaydir uni Alloh subhanahu va taoloni zamonga nisbat bermaymiz. Mana bu gap birodarlar, Yusuf Davronga o'xshaganlarni Maturidiylarga tuhmat qilishlariga sabab bo'lib qolyapti bu gap. Bu gapni men alhamdulillahi robbil alamin jonimiz tanimizda turibdi, tirik holda gapiryapmiz. Nima deganimizni bizdan so'ranglar oldin. Hech joyda Alloh yo'q degan gapni biz gapirmayapmiz. Bu gapni ular to'qib olishyapti. Va Maturidiylar Alloh hech qayerda yo'q
yoki Alloh hamma joyda deydi degan tuhmat bilan Maturidiy ash'arilarga tuhmat qilishyapti. Maturidiylar bunday demaydi. Bandalarga mavjudotlarga beriladigan sifat bilan Allohni mavjud demaymiz degani bu. Lekin Alloh o'zi isbot qilgan oyati karimalarda zikri kelgan narsa bilan Allohni isbot qilamiz. Jismlarning barchasi yatajazza'u, juz-juzlarga bo'linadi. Jismlarning hammasini ko'ring, juzga bo'linadi, parchalanadi. Hammasi parchalanadi. Eng oxirgi zarra ham parchalanadi, birodarlar. Lekin Wallohu subhanahu munazzahun an zalika kullihi. Alloh taolo bu parchalanishlarning barchasidan pok. Alloh taolo bo'laklarga bo'linmaydi. Alloh taoloni bo'laklarga bo'linadi degan toifa bor edi. Kim edi ular? Xululiylar. Allohni xulul qildi. Bizning ko'zimiz tushib turgan hamma narsa Alloh, bular hammasi birlashib Allohga qaytadi degan tushuncha. Bu botil, kufr tushuncha bu. Alloh taolo bo'linmaydi. Imom Rozi aytadilar. Imom Rozi. Yusuf Davron Imom Rozidek ahli sunnaning, ya'ni bu jabal tog'dek ulamolariga kimlarningdir gapi bilan tuhmat qilyapti. Imom Roziyni o'zlaridan so'raylik. U kishi kimlar? Ya'ni aqida tauhid masalasida nimani fikrlarini gapiradilar. U kishi aytadilarki, al-mujassim ma abadallohi qattu. Mujassimalar borku, Allohga jism isbot qilganlar. Ular hech qachon Allohga ibodat qila olmaydi. Chunki ular tasavvur qilib olgan surat Alloh bo'lishi mumkin emas va ular o'sha suratga ibodat qilayotgani uchun Allohga ibodat qilmayapti ular. Mujassimalar Allohga ibodat qilmaydi. Tilida aytaveradi. Biz Yusuf Davronni shogirdlarimiz deyaveradi. O'sha u biz haqiqiy muvahhidmiz deyaveradi, lekin tasavvur qilib olgan narsasiga ibodat qilayotgan odam hech qachon Allohga ibodat qila olmayapti. Ma xatara bibalik Wallohu siva zalik. Seni xayolingga kelgan har qanday tasavvurdan Alloh taolo boshqadir. Inson o'zi tasavvur qilib olgan narsasini Alloh deb nomlab olsa, u Allohga ibodat qilmayapti. Chunki insonning tasavvuri Allohni ihota qila olmaydi, qamrab ola olmaydi. Li'annahu ya'budu ma tasawwarahu fi wahmihi fi sur min as-surati. Chunki mujassimalar o'zlari tasavvur qilib olgan suratga ibodat qilishadi. Wallohu ta'ala munazzahun an zalik. Alloh taolo ular tasavvur qilib olgan suratdan pokdir. Endi va nuqila anna Abu Hanifa rahimahulloh su'ila anil kalam fil a'rodi wal ajsam. Abu Hanifadan so'ralgan. Alloh subhanahu va taoloning jismi arodmi, jismmi, u ya'ni parchalanadimi, bo'laklari bormi, qo'li bizga o'xshagan qo'lmi, ko'zi bizga o'xshagan ko'zmi degan ma'nodagi jism sifatlarini so'rashganda Abu Hanifa aytgan ekanlarki, la'anallohu Amr ibn Ubayd. Amr ibn Ubayd degan Mu'tazilalarning imomi bo'lgan, ularning muftisi, bir qancha kitoblari bor bu odamni. Shu odamni la'natlagan ekanlar. Allohning la'nati bo'lsin Amr ibn Ubaydga. Abu Hanifani Alloh rozi bo'lsin u kishidan. O'sha kishi hozir bo'lganda falonchiga Allohning la'nati bo'lsin desalar, siz nima derdingiz? Nimaga birov la'natlayapsiz? Deb og'ziga kelgan gap bilan Abu Hanifaga ham sakrardi odamlar hozir. Lekin ahli bid'atga qarshi turishlikda Abu Hanifalar jiddiy bo'lishgan, axloqlari go'zal, birov bilan muomalalari yaxshi, kechiruvchanliklari, nafslariga nisbatan bo'lgan tajovuz dushmanchiliklarga e'tibor bermasliklari bilan birga din, aqida, e'tiqod borasida yangi gap chiqaradigan odamlarni Allohning la'nati bo'lsin degan ekanlar. Biz bugun jipiriqlar deyapmiz-ku, o'sha dinga, aqidaga, e'tiqodga bid'at gapni qo'shayotganlarni. Abu Hanifa Allohning la'nati bo'lsin o'shalarga degan ekanlar. va fataha ala an-nas al-kalam fi hadha jism arod Allohning jismi bor undagida bundagida degan gapni birinchi mana shu odam ochdi degan ekanlar. Amr ibn Ubayd
Xo'p. Abu Hanifa rahimahulloh matnni davomida aytyaptilar. Vala hadda lahu. Alloh subhanahu va taologa chegara yo'q, had yo'q. Bu matn Abu Hanifaniki radhiyallohu anhu. Islom ummati bil ittifoq Abu Hanifani salaf deydi. U kishining qavllari, gaplari hujjat bo'ladi. Ya'ni qaysi ma'noda hujjat bo'ladi? Abu Hanifa vala hadda lahu deganlarida Qur'on va sunnatdan olib bu gapni gapiryaptilar. Qur'on va sunnatning tushunchasini salaf fahmi bilan aytyaptilar. Salaf fahmi shu: biz Abu Hanifalarga ergashayotgan ekanmiz. Bugungi kundagi jipriqlarga emas. Ahli sunnaga ergashayotgan, Maturidiylarga ergashayotgan birodarlarim, ko'nglingizni xotirjam qiling. Bugungi kunning bu kashandalari sizga arzimaydi ular. Ular nima deyotganini biladigan odamlar emas. Ular 3 kunlik, 4 kunlik dunyosida o'zini PR qilishlik uchun xohlagan atlas ishtonni kiyib olib raqsga tushadigan odamlar. Ularning bu raqslariga mahliyo bo'lmang. Bularning o'sha biz ta'riflagan eshak o'g'risidan past otarchilardan farqi yo'q bularni. Otarchi eshak o'g'risidan pastroq edi, bular eshak o'g'risini o'zi. Shuni yaxshi ajratib olinglar birodarlar. Bu jiddiy masala. Bu jiddiy masala birodarlar. Wala hadda lahu deyapti Abu Hanifa. Allohning had chegarasi yo'q. Alloh osmonda deganingizda birodarlar, Alloh osmonda desangiz, osmondan past chegara bo'lib qoladimi? Yo'q, lug'at ma'nosi shu bo'ladimi? Dinni yaxshi tushunmayotgan atrofimizda shu 3 4 ta birodarlarimizdan so'rang, osmonda deganda nimani tasavvur qilasan deng siz? So'rang. Osmonda, ya'ni yerdan ko'tarilib 7 qavat osmonning ustida haddi bor bo'lib qoladi, osmondan buyog'i chegara bo'lib qoladi. Ay laysa lahu haddun va nihoya. Alloh taoloda had, chegara va nihoya yo'q. Wala didda lahu. Bu ham matn Abu Hanifaning matnlari. Allohning ziddi yo'q. Ay laysa lahu munozi'un va mumani'un abadan fil bidayati wala fil nihoyati. Bidoya va nihoyada, boshlanish va oxirida Alloh subhanahu va taologa monelik qila oladigan, uning qarshisiga tura oladigan hech bitta kuchi yo'q. Wala nidda lahu, nid o'xshash ma'nosida. Ay la shabiha lahu, Allohning o'xshashi yo'q. Wala sharika lahu, Allohning sherigi yo'q, tengdoshi yo'q. Kama qolallohu ta'ala, mana Aliyul Qori Maturidiylardan bo'lishlari bilan birga birodarlar aqli dalil keltirmasdan gaplariga Qur'ondan dalil keltiryaptilar va Qur'ondagi dalillarni aql doirasidan ustun qo'yyaptilar va tutgan yo'llari salafning fahmiga ergashish bo'lyapti. Alloh taolo aytadiki, Qur'oni Karimni a'udu billahi minash shaytonir rojim فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا. Allah subhanahu wa ta'ala'ga xos şirikler tasavvur qilmanglar. فَلَا تَجْعَلُوا degani qilmanglar. Tasavvuringlarda yaratib olmanglar. Bir narsani Allah subhanahu wa ta'ala'ga tengdosh deb nomlamanglar. Oyati kariba. Ay bil asnami va g'oyriha minal anam. Butlar bo'ladimi, ular insoniyat bo'ladimi, kim bo'lishdan qat'i nazar, Alloh to'g'risida tasavvur hosil qila olmanglar. Tengdosh hosil qila olmanglar. Abu Hanifaning matnlariga keldik. Wala misla lahu. Allohning misli yo'q. O'xshashi bu ham. Misl bu ham o'zining lug'atida o'xshash ma'nosi yo'q. Ay la shabiha lahu wala kufa. Allohning tashbihi yo'q, o'xshashi yo'q, kufu'a tengdoshi yo'q. Wala naw'a lahu, Allohning naw'i yo'q. Haythu la jinsa lahu, Allohning jinsi yo'q. Mana shu jumlalar Alloh subhanahu va taoloning zoti va sifatlarida pok zot ekanligini, komil zot ekanligini isbotlash uchun aytilayotgan narsalar. Aliyul Qorining gaplarini qarang birodarlar. Biz Maturidiylarmiz.
Şu sohbetini işleyen kardeşlerimiz Maturidi olarak mana şu meselelerde en orta yolunu tutkenliğimizini düşünüp alıyorlar. Bu meseleler ilmi asasta ispatını topuş gerek. İlmi asasta biz karşımızda turgan muhaliflerimizge bizim ata babalarımız Maturidilerden edip deb kutuluşlikten indi. Biz Maturidi akidede mana bu asosga ko'ra orta yo'lni tutganmiz degan ilmiy asosni qo'lga kiritib olishimiz kerak. Alil Xora aytadilar. Waqtatalat ta'ifatani min babil fi babi sifati sifat bobida Allohning sifatlari, ismi sifatlari borasida ikki ta'ifa halokatga uchradi. Ta'ifatun ghallat fi nafi. Bir ta'ifa Allohning ismi sifatlarini yo'qqa chiqarishlik bilan halokatga uchradi. Va ta'ifatun ghallat fil isbot. Bir ta'ifa Allohning ismi sifatlarini Allohda isbot qilishlikda g'uluvga ketdi. Qo'l isbot qildi, ko'z isbot qildi, Alloh subhanahu va taoloni insonga o'xshatib tasavvur qilib olishdi. Bu ma'noda ular isbotda haddan oshib ketishdi. Va nahnu, ya'ni nahnul maturidiyun. Biz maturidiylar Sırna ila tariqil mutawassit. Biz orta yoldan yurdik. Bu qayna qanday yo'l? Baynal guluvi va taqsir. Haddan oshish va hadga javobgarliksiz qop ketish. O'z haddini bermaslik, haddan oshib ketishlik kabi nuqsonlardan xoli bo'ldik. Orta yo'lni tutdik. U qanday edi? Fa athbatna sifatal kamal. Allohning kamol sifatlarini isbot qilamiz. Alloh subhanahu va taoloning o'zi isbot qilgan ism sifatlarini isbot qilamiz. Va nafaynal mumathalata min jami'il ahval, lekin o'sha isbot qilgan sifatlarimizni nimagadir o'xshatmaymiz. Alloh fis-samo deyishlikdan hech qanday Maturidiylar qaytarmaydi, lekin fis-samoda boshqa jismlardek arshning ustida o'tiribdi degan ma'noni aytmaymiz. Ahli sunnaning o'rta yo'l tutganligi va eng mu'tadil, eng to'g'ri yo'lda turganligiga dalil bu. Wa baqiya annahu yutawahhamu min qawlihi ta'ala laysa kamithlihi shay. Demak Alloh subhanahu va taoloning laysa kamithlihi shay degan oyatida birodarlar biz hech bir narsaga Allohni tamsil qilmasligimiz hujjati chiqadi. Anna hadhihi sifa la takunu illa makhsusatan bi hadratihi ta'ala. Allohning o'ziga o'zi isbot qilgan sifatlar Allohning o'zigagina xos bo'lgan sifatlar deb isbot qilinadi. Ularning kayfiyati, adadi, jismi, surati, tasavvuri inkor qilinadi. Hech bitta tasavvur, hech bitta ya'ni a'zo Alloh subhanahu va taologa isbot qilinmaydi. Li'anna al-ixtisos yuntaqadu bil adam. Bir narsaga xoslash o'sha xoslangan narsaning yo'qolishligi bilan xoslanuvchini ham yo'qolishligini tasavvurga keltiradi. Bu xato bu. Idil adam min haythu huwa adamun laysa kamislihi shay ka qawlihi wa huwa as-samiul basir. Alloh subhanahu va taolo hech bitta narsaga o'xshamaydi. U eshituvchi, ko'ruvchi zotdir deganda o'sha boshqalar ko'radigandek, boshqalar eshitadigandek tasavvur qilinishlikka loyiq emas. Alloh taolo mutlaqo mavjudotlarga o'xshamaydi. Xo'p, umumiy ma'noda shu ekan. Keyingi darsimizda Alloh subhanahu va taoloda yat, vajh, nafs mavjudligi, uni isboti va u haqidagi fikrlarga to'xtalamiz. Birodarlar, bugungi darsimizning asosiy xususiyati, ya'ni xulosasi shundan iborat. Alloh subhanahu va taolo mavjud zot. Va huwa shay'un. La kal ashiya, boshqa mavjud zotlardek emas. Boshqa mavjudot biz tasavvur qilib, o'ylab, fikrlagan har qanday tasavvurdan pok zot. Shuning uchun Imom Roziy aytibdilarki, mujassimalar Allohga hech qachon ibodat qila olmaydi.
Çünkü ular tasavvurga ibadet kıladı. Osmanda oturgan zat kopal kılıp aytemiz Allah Teala gen nisbet mez bu sıfatlar. Bu sıfatlarını adamlar tasavvur kıvalgen. Haşeviler. İkide ayağı bar, ikide kolu bar, yüzü bar adamga okşagen, ikide kuzu bar. Yürede, yugurede degen bir cisim isbat kılgen. Zatke ibadet kılıyıp biz deyişedi. O tasavvur Allah emez. İmam Malik'ten rivayetini gördük. İmam Malik ettiler ki Ma khatara bi balik Wallahu ta'ala siva zalika. Nima hatıranga, nima hayalinga kelsa Allah ondan pak zar, ondan başka zat. Yani biz tasavvurumuzda Allah'ını tasavvur kılalmayız. Biz tasavvur kılalmayganimiz yok degenimiz de. Biz tasavvur kılalmayız degenimiz bizning acziyetimizden o. Lekin o'sha tasavvur qilolmaganimizni bilgan zot Qur'oni Karimda o'zining sifatlarini isbot qildi. Biz o'sha isbot qilingan sifatlarni Qur'onda kelganidek tan olamiz. O'sha kelganidek e'tiqod qilamiz, lekin uning lug'aviy ma'nosiga, mumosala, mujassima ma'nosiga isbot bermaymiz, uni inkor qilamiz. Chunki agar uni isbot qiladigan bo'lsak, Allohni jismga o'xshatib qo'ygan bo'lamiz. Mana shu joyda ahli sunna va jamoa boshqa haddan oshgan yoki nuqsonga uchragan jamoalardan farq qiladi. Birodarlar, shu darsimiz bugun shundan iborat. Yana bugun avvalgi darsimizga biroz to'xtalib o'tay. O'zi qancha bo'ldi darsimiz? Bismillah. O'zbekistondagi ahli ilmlarga qarshi gapirgan kim bo'lsa, o'shani imom qilib olishgan. Uni tasavvur qilish, u aytayotgan gaplarni analiz sintez qilishlik qobiliyati yo'q ularda. Ularga shu imomlarimizga qarshi gap gapirib bersa, imom Maturidiyni adashganga chiqarib bersa, shu gapi qiziq xolos. Tahlil qilib, to'xtaylar, bu gapni tagida nimadir bordir deyishga mutlaqo birortasida qobiliyat yo'q. Bugun o'sha bizni raddiya suhbatimizni ostiga Ibn Taymiya deb nomini qo'yib olgan bir bola shuncha ilmiy suhbatni tagiga qarangda bularning tabiatini yozyapti. Aytayaptiki, endi deyapti 1 soat 20 minut taxminan raddiyamizga. Endi Yusuf davrondan chotki raddiya kutib qolamiz bunga qarshi deyapti. Voy inson, sizga kitob va sunnatni noto'g'ri talqinini ko'rsatib beryapmiz. Bunga bir narsa ayting siz, siz tushunishingiz uchun o'sha matnlarni nima haqida gap ketayotganini ko'ring. Zohir bilan nasning orasida farq bor. Farqni tushunasizmi desam, buni nima aloqasi bor deyapti. Mavzu o'sha haqida o'zi. Shuni aytib qo'yaylik birodarlar. Imom Ash'ari, Imom Maturidiylarda dalil, oyat va hadisdagi dalillar birodarlar ikkiga bo'linadi. O'zi mutlaq to'rga bo'linishligi haqida gaplar bor, biz asosan aqida masalasiga to'xtalyapmiz birodarlar, ikkiga bo'linadi. Birinchisi nas. Nas degani qat'iy dalil bu. Bu borada mutlaqo hech kim ixtilof qilmagan va mazhablar bu borada yo'q. Mazhab yo'q bunda. Nima uchun? Chunki bu qat'iy dalil, bu din bu. Masalan, Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, La ilaha illa hu deydi. Allohu la ilaha illa huval hayyul qayyum. Alloh taolo yagona zotdir. Bu gapda ixtilof yo'q. Bu nas. Nas, nusus, nas, matn degani. Matnki qat'iy dalil bu. Men buni aqida istilohidagi lug'atini aytayapman. Birinchisi nas. La ilaha illa hu. Alloh undan o'zga iloh yo'q zotdir. Buni boshqa ma'nosi bormi? Yo'q. Ehtimoliy ma'nosi bormi? Yo'q. Shuning uchun bunda ixtilof yo'q. Buni nima qilamiz? Aqidada buni sobit qilib olamiz. Aqidada Imom Maturidiy Ash'ariylar dalil yaqiniy bo'lish kerak, mutawatir bo'lish kerak. Ohad buni zonni dalolat qiladi, u bilan sobit bo'lmaydi deydi. Aqidada sobit bo'lmaydi degani hujjat bo'lmaydi degani emas. Hujjat aqidadan boshqa masalalarda o'taveradi. Ohad o'taveradi. Lekin aqidada yaqiniy ilmni ifoda qilish uchun qat'iy nas bo'lishligi kerak. Ilmiy istiloh birodarlar, bularni yozib qo'yinglar.
Bu 20 ta 30 ta kitaptan çıkadigan kaydalar bunlar. Usul kaydaları, Hanefilerinin, Maturidilerinin usulleri de çıkadigan kaydalar. Kat'i. Bunda hiç kim ihtilaf kılmaydı. Siz menga aytingchi, akidamizda sabit bo'lgan qaysi matn ohod bilan sabit bo'lgan? La ilaha illalloh oyat bilan, mutawatir dalil bilan sabit bo'lyapti. Muhammad Rasulullah oyat bilan, mutawatir dalil bilan sabit bo'lyapti. Farishtalarga iymon oyat bilan, mutawatir bilan sabit bo'lyapti. Kitoblarga iymon oyat bilan, mutawatir qat'iy dalil bilan sabit bo'lyapti. Payg'ambarlarga iymon oyat bilan, mutawatir qat'iy dalil bilan sabit bo'lyapti. Qadarga iymon oyat, hadis, mutawatir dalil bilan sabit bo'lyapti. O'lgandan keyin qayta tirilishga iymon oyat bilan, mutawatir qat'iy dalil bilan sabit bo'lyapti. Qabr azobi hadis bilan oyatdagi zonniy dalolat bo'lsa-da, hadisda ma'nan mutawatir bo'lgan nas bilan sabit bo'lyapti. Mezon va boshqa bir qancha aqidamizda qaysi narsa ohod bilan sabit bo'ldi? Bizga keltirib berishsin. Aytinglar. Yusuf davronga o'xshaganlar keltirsin. Qaysi aqidamiz ohod bilan sabit bo'lgan? Qabr azoblarini aytish mumkin bular, lekin qabr azobi birodarlar ma'nan mutawatir. Shuning uchun uni aqidada hujjat deyiladi. Demak, tushundik-a, birinchi nas qat'iy. Bunda hech kim ixtilof qilmagan. Endi oyatlarda shunday oyatlar borki, ularni lafzi dalillar deyiladi. Yana bittasi zohiriy dalillar. Zohir dalil. Zohiriy ma'nosi dalil sifatida qat'iy oyatlarga o'tmaydi. Mana bu Maturidiylarning istilohlari. Bu istilohlarni ajratmagan odam Yusuf davronlarning qopqoniga shalab bitib tushadi. Iloji yo'q, tushadi. Chunki Yusuf davron Maturidiy va Ash'ariylarning oyat va hadislarda zohiriy bo'lgan matnlar haqidagi gaplarini mutlaqo oyat va sunnatlar deb tarjima qilyapti. Buni kim ajrata oladi? Eshitayotgan odamlardan kim ajratadi buni? Hech kim ajrata olmaydi, birodarlar. Endi o'sha ikkinchi zohir matnlar haqida matnlarni o'qiyapti Yusuf Davron. U matnlar nima? Va zawahirul lati hiya urdatun litta'wilat La yasugul istidlalu biha fil qat'iyat. Mana shu matnni o'qidi. Bu matn Juvayniyda ham bor, bu matn Jurjoniyda ham kelgan ekan, bu matn Imom Roziyda ham kelgan, bu matn Imom Maturidiylarda, Ash'ariylarda bor. Demak, zawahir. Az-zawahir deb buni tafsirini o'zi aytyapti matnni yozgan inson. Allati shunday zawahir narsalarki Qur'on hadislar. Hiya bu urdatun litta'wilat. Ta'vil qilishligiga orzasi bor, imkoni bor. Ta'vil qilishlik majburiyati bor oyatlar. Yoki matnlar, hadislar. Boshqa ma'nosi ham bor, ya'ni bitta ma'noda qat'iy turib olgan matn emas bu. Bunaqangi ehtimoli 2 xil, 3 xil, 5 xil ma'noga dalolat qilishi mumkin bo'lgan oyatlar yoki hadislarni qat'iy e'tiqod qilish kerak bo'lgan hukmlarga dalil qilib bo'lmaydi. Qoida shu. Buni Yusuf davron nima deb tarjima qildi? Qur'on va sunnatni dalil demayapti, ko'ryapsizlarmi, deyapti. Bu Yusuf davronning gapi. Yusuf davronning xulosasi. Xoh u xiyonatan qilyapti yoki sahvan qilyapti yoki jaholatan qilyapti, farqi yo'q. Bu Yusuf davronning gapi. Maturidiylarning gapini mana men kitoblardan aytyapman. Zawohir bu ta'vilga musoadasi bo'lgan matnlar. Misolni keltirdik. Masalan deylik, Alloh subhanahu va taolo kulli shay'in halikun illa vajhah dedi bir oyatda. Har narsa halok bo'ladi illa Allohning vajhi halok bo'lmaydi dedi. Matnning zohiri nimaga dalolat qiladi? Faqat Allohning vajhi qoladi xolos degan narsaga dalolat qilyapti zohiri. Kayfiyatiga kirishmaymiz. Deysiz vajh ma'nosida, lekin bu oyatga qanday ma'no aytasiz? Agar ma'no aytsangiz, Allohning qo'lini isbot qilganlar, qo'li ham Allohni halok bo'lib ketadi. Oyoq isbot qilganlar, boldir isbot qilganlar, boldir halok bo'lib ketadi. Ko'z, odamdek ko'zi bor deganlar, Allohning ko'zi halok bo'lib ketadi degan ta'vilotlar, buzuq ta'villar chiqib ketadi.
Mana bu buzuq ta'villarni oldini olish uchun bunday ehtimoliy bo'lgan matnlarni qat'iy dalillarga dalil qilmaydi. Buni foydasi qatta ko'rinadi, mujassimalarga berilayotgan raddiyalarda ko'rinadi birodarlar. Hashaviylarga, mujassimalarga, mutazilalarga raddiya qilganda ko'rinadi. Hozir maydonda mujassima, mutazila, jahmiyalarning imomlari yo'q. U yoqdan, bu yoqdan yarim yorti chalatim chakka chaynab olgan yarim parcha go'shtini chaynab yuribdi odamlar. Ularga mutlaqo o'tirib yuzma-yuz gaplashadigan odam topolmayapmiz biz. Kelsin o'tirib gaplashsin. Diniga xolis bo'lsa, shariatiga tashvish qilgan bo'lsa kelib gaplashsin. Imom Maturidiylarni haqorat qilib, so'kib, Maturidiy qilib, masxara qilib ketadigan odamlarni biz mana shu gaplari uchun ham sen jipriqsan deyishlikka haq topamiz o'zimizda. Ular bizni imomlarni so'kavursin ekanda, ular bizni imomlarni adashganga chiqaravursin ekanda, ular haqida biz raddiya bermasimiz kerak ekan. Ajoyib dunyoya savobsizlarga o'zingizlarga. Ajoyib va sizlar hech qachon yutqazmaysizlar. Sizlarda umuman darvoza yo'q. Faqat bizda darvoza bor. Bizga tepavorasizlar, tepavorasizlar. Biz ham bizga ham beringlar, biz ham bir tepaylik sizlarni darvoza o'rnatinglar sizlarga desak, fitna qilma deyapsizlar. Qanaqasiga, qanaqa bu qanaqa ya'ni bu madaniyat? Qanday usul bu? Qanday mezon bu? Keling, Maturidiylarni men aytayapman, himoya qilaman. Har bitta gapiga javob beraman. Keling, samimiy o'tirib gaplashaylik. Uzoqdan xohlagan gapingizni gapirib, imomlarni haqorat qilib ketaversangiz, bunaqa dunyo yo'q, birodar. Yo'q, Imom Maturidiyni ilmdagi, nasabdagi, manhajidagi odamlar chiqadi qarshingizga. Qaysi sohada shug'ullanib sakrab chiqing, ro'baroyingizdan o'sha sohani egalari chiqadi. Demak, والظواهر التي هي عرضة للتأويلات تأويلات uchun zavohirni o'zi sharhlayapti. Ta'vil qilish imkoniyati bor bo'lgan matnlar qat'iy dalillarga dalil qilib bo'lmaydi buni. La ilaha illalloh qat'iy dalil. La ilaha illalloh qat'iy dalil, lekin kulli shay'in halikun illa wajhah. Har narsa halok bo'ladi, faqat Allohning vajhi halok bo'lmaydi degan oyatlar ta'vil qilinadi. Masalan, va huwa ma'akum aynama kuntum wallohu bima ta'maluna basir. Alloh shunday zotki, u zot qayerda bo'lsangiz siz bilan birga deyapti. Alloh nima amal qilyotganingizni ko'rib turuvchi zot. Biz qayerda bo'lsak, Alloh o'sha joyda degan oyat ta'vil qilinadi, birodarlar. Ta'vil ya'ni sahih ta'vil. Bu oyatni qanday ta'vil qilamiz? Xululiylar, ya'ni Alloh taolo odamlarni ichiga kirib ketadi degan tasavvuridan qutqarib tafsir qilishimiz kerak. Bu tafsir qanday bo'ladi? Ilmi bilan biz bilan, hikmati bilan, sultoni saltanati bilan biz bilan birga, zoti bilan biz bilan birga bo'lmaydi Alloh taolo. Ya'ni o'zi yaratgan mahluqotlarining ichiga kirib olmaydi Alloh taolo. Shu ma'noda Maturidiylar Alloh hamma joyda demaydi. Alloh fi kulli makan demaydi. Alloh taolo makondan xoli zot. Alloh qayerda degan savolga ya'ni javob beriladigan zot emas. Qayerda makonga aloqador. Alloh taoloni qayerda demaymiz. Demak shu, birodarlar, bugungi suhbatimizda Maturidiylar va Ash'ariylarning matnlar dalolati to'g'risidagi qoidani ham bilib olinglar. Avvalgi suhbatni eshitganlar qaytib eshitsa yana oladi, lekin bu ham o'sha suhbatimizga dalil. Maturidiylar matnlarida ta'vili yo'q bo'lgan qat'iy dalillarni hech qanday e'tirozsiz oladi. Bitta e'tiroz bor, nasx bilan uni e'tiroz qilish mumkin. Nasx kelgan bo'lsa bo'ldi, nasx uni to'xtatadi. Nasx kelmagan bo'lsa uni e'tirozsiz oladi. Hujjat dalil shu. Lekin ta'vil qilishlikka imkoniyati bor. Ma'nosi 5-6 xil ma'noga dalolat qilib ketishi mumkin bo'lgan. Allohga nisbatan bu sifatlarni inson tasavvuri bilan berilsa noloyiq sifat yuzaga chiqib qolish ehtimoli bor bo'lsa, bularni sahih ta'vil bilan amal qilinadi. Zohirini o'zini olib, qat'iy shunga iymon keltiramiz demaydi. Mana Ash'ariy va Maturidiylarning aqidadagi matnlari. Yusuf Davron
agar haqiqiy samimiy bo'lsa chiqib uzr so'rash kerak. Yozgan diplom ishini, doktorskiy ishini yoqib yuborish kerak. Mana bu gap bilan. Chunki tamomiyla fasod ustiga bino qilgan ilmiy ishini. Shu fosh bo'lyapti. Qolganlari ham shu. Qolgan hammasi ham shu. Shularni bildirib qo'yaylik dedik. Xo'p, bugungi suhbatimizni shu joyda yakunlaymiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining diniga amal qilib borishligimizda tavfiq bersin. Ahli sunna val jamoaning Maturidiy mazhabi asosida, Ash'ariy mazhabining haqligi asosida bo'layotgan darslarimizni barchalarimizga manfaatli qilsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي